Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Burundagi kesda. Burun yo'lida hosil bo'lgan o'simta o'zidan hech qanday xabar bermaydi. Hatto burnimizda o'simta borligini toki kerakli tekshiruvlarni o'tkazmagunimizcha bilmaymiz ham. Qolaversa u nafas olishimizga ham xalaqit bermaydi. Biroq vaqt o'tishi bilan jiddiy muammolar tug'diradi. Masalan, aksariyat hollarda surunkali bosh og'rig'i qo'zg'alishiga sababchi bo'ladi. Ba'zan kistaning o'lchami kengayishi mumkin. Buning natijasida burun yo'llari qoplanib boradi. Keyin burun bo'shlig'ining devorlari siqiladi va shu tufayli uch shoxli nerv qattiq zarb oladi. Oqibatda bemorni bosh og'rig'i doimiy bezovta qila boshlaydi. Shu sababli hali o'z ishini kuchaytirishga ulgurmagan kistani imkon qadar tezroq jarrohlik yo'li bilan olib tashlagan ma'qul. Salomat bo'ling.